Assalomu alaykum. Bu registratsiya muddatini cho'zdirish haqidagi savollar hozirgi kunda eng ko'p berilayotgan savollar. Mana bugun deylik 9-aprel bo'ladigan bo'lsa, shu 9-aprel holatiga bo'lgan shu yangi yil bo'yicha tushuntiramiz registratsiya muddatini cho'zdirish bo'yicha. Bunda albattaki biz bir necha toifalarga bo'lishimiz kerak, chunki hammada har xil holat. Shuning uchun navbatdan bo'lib tushuntirishga harakat qilamiz. Umuman olganda registratsiya muddatini cho'zdirish OVM Adil Popustan Migratsiya MVD Rossiya deydi. Ya'ni kim ichki ishlar vazirligini migratsiya bo'limlarida, tumanlardagi bo'limlarida amalga oshiriladi. Endi bu narsa Rossiyada MFC My Document degan shunaqangi tashkilot bor, har bitta tumanda. Ba'zi bir regionlarda Moskvaga o'xshagan misol uchun. O'sha OVM Popustan Migratsiya OVM nimada tuman MFC'ning ichida joylashgan. Ya'ni kim o'sha migratsiya bo'limining xodimlari MFC'ning ichida turib xizmat ko'rsatishadi. Ba'zi regionlarda, mana Moskva oblasti yoki Sankt-Peterburg shunga o'xshagan regionlarda MFC alohida tashkilotda o'tiradi, orqada bir o'tiradi, OVM alohida bir o'tiradi. Shuning uchun hamma joyda har xil vaziyat. Lekin asosi shundaki, doimo registratsiyani qilish ham, muddatini cho'zish ham borib-borib o'sha Ichki ishlar vazirligining migratsiya bo'limi xodimlari tomonidan amalga oshiriladi. Endi hozirgi kunda Moskva shahrida ham, boshqa hatto regionlarda ham 30-aprelgacha butun Rossiya dam olish munosabati bilan deyarli Rossiyaning hamma regionlarida o'sha registratsiyani cho'zish imkoni bo'lmayapti. Ya'ni migratsiya bo'limi xodimlari qabul qilmayapti, MFC'lar ishlamayapti. Shuning uchun hammada savol paydo bo'lyaptiki, 30-aprelgacha muddat tugab turganlar nima qiladi, qanday qilib registratsiyadan cho'ziladi degan narsalar bor, savollar kelyapti, shularga javob berish kerak. Birinchi toifadagi odamlarimiz, ya'ni kim ularning patenti muddati bor, faqatgina registratsiya muddati shu kunlarda tugayapti, shu patentning asosida, mehnat shartnomasi asosida registratsiya muddatini cho'zdirish kerak. Ular nima qilishlari mumkin? Endi biz bilamizki, afsuski, Rossiyada bir 90% migrantlarimiz shu uyini egasi, ya'ni prinimavshiya strana, o'sha uyini egasimi yoki tutib turgan o'sha obshchitsiya yoki gostinitsa hostel egasi shu registratsiya qo'yib berishni xohlamaganligi uchun shunaqangi yuridik firmalar, har xil shunaqangi vositachilar orqali borib pul berib qilinadi. Ya'ni kim o'zi turmayapti turgan joyga registratsiya qildiradi. Hozirgi kunda bizni bilishimiz bo'yicha shunaqangi vositachilar ham ishlamayapti, sababki o'sha migratsiya xodim bo'limlari xodimlari ishga chiqmayapti. Bu bir. Endi agarda kimni uyini egasi rozi bo'ladigan bo'lsa, o'sha qonun bo'yicha uyini egasi yoki o'sha obshchitsiyaning egasi vakili rozi bo'ladigan bo'lsa, shu qonun bo'yicha shu migratsiya bo'limiga borib ariza yozib registratsiyani cho'zdirish kerak. Lekin hozirgi kunda qabul yo'q. Shuning uchun nima qilish kerak? Endi ertaga muammo bo'lmasligi uchun ko'chada yurganda ham hozir 30-aprelgacha registratsiya yo'q bo'lsa muammo bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Hozirgi kunda Ichki ishlar vazirligi tomonidan bu masalaga hech qanaqangi rasmiy izoh, sharh berilmaganligi uchun yuridik sifatda faqatgina bir maslahat berishimiz mumkin. Ya'ni kim deylik bugun 9-aprel bo'ladigan bo'lsa, kimdir muddati 10-dan 12-gacha tugab turgan bo'lsa, shu registratsiya tugashidan oldin shu tumandagi migratsiya bo'limigami, MFC'ga ham borish kerak. Shu borib turib eshikni oldida shu videoga telefonni olib, videoga olish kerak. Ya'ni kim aytish kerak videoga: "Вот сегодня 9 апреля. Мы пришли в ОВМ по вопросам миграции районного отдела. Либо мы пришли в МФЦ, мои документы здесь не работают". Ya'ni kim biz mana bugun keldik, registratsiyani tugashidan oldin keldik. O'sha registratsiyani cho'zib beradigan tashkilot MFC my documentim yoki migratsiya bo'limi ishlamayapti. Mana bugun bu tashkilotga keldik. Mana bu sanada deb aytish kerak. Ertaga shu video, hattoki ekspertiza qilgan paytda videoni qachon olinganligini sanalarini chiqarib olsa bo'ladi. Ertaga mabodo birondir muammo bo'lgan taqdirda o'sha kerakli tashkilotlarda ham, kerak bo'lsa sudda ham shu narsani isbotlash imkoni bo'ladi va fuqaroda ayb yo'qligini isbotlash imkoni bo'ladi. O'zi aslida hozirgi kunda hamma aytyaptiki, tushunishim bo'yicha 30-apreldan keyin hammada shunaqangi muammo bo'lganligi uchun 30-apreldan keyin muammosiz hech kim bir jarima qilmasdan registratsiya muddatini cho'zib berishsa kerak, shunaqa gap aytilyapti, lekin rasmiy ma'lumot yo'q. Shuning uchun ham odam oldini olib shunaqangi dalillarni yig'ib qo'yish kerak, shunda to'g'ri bo'ladi. Endi ko'chada yurganda ham militsiyaga, shu politsiya xodimlariga shuni tushuntirish mumkin: mana biz bordik, ishlamayapti, kerak bo'lsa birgalashib borishimiz mumkin, hozir mana ishlamayapti, bizni aybimiz yo'q, mana biz bordik, videosi ham bor, ishlamayapti, 30-apreldan ishlagandan keyin borib registratsiyani cho'zdirib olamiz deb aytilsa bo'ladi. Hozirgi kunda o'sha 19 martda chiqqan Ichki ishlar vazirligini buyrug'iga ko'ra fitr fuqarolarni vodvoreniya deport qilish imkoniyati yo'q, sababi sudlar ishlamayapti, faqatgina jarima qilishlari mumkin, shunda ham agar asos bo'lsa. Shuning uchun hozirgi kunda shu hujjat registratsiyani cho'zish masalasi bo'yicha agar ishlamayapti turgan bo'lsa, ozgina sabr qilib turish kerak, 30-dan keyin vaziyatga qarab ish qilinadi. Lekin hozir men aytgan maslahatdan foydalanib yozib qo'ysa videoga yaxshi bo'ladi. Endi
Endi ikkinchi toifa fuqarolarimiz, ya'ni kim chegaradan kelgan paytda sil viz, Rossiya kirish maqsadi qilib rabota emas, ya'ni kim chastni yozgan, transit yozgan, boshqa yozgan, turizm yozgan, har xil narsa yozgan, lekin rabota yozmagan. Ya'ni kim ularda shu registr muddati tugayapti, registr muddatini cho'zilishga asos yo'q. Endi ular nima qiladi degan savol. O'sha 19 martda chiqqan buyruqqa ko'ra chegaradan kelish maqsad nima bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha uyini egasi bilan, ya'ni kim uyini egasi primashyostlar bilan, o'sha turib yashayib turgan tumandagi migratsiya bo'limiga, agar rayonda o'sha nimada infotsi ishlatgan bo'lsa, infotsiga borib ariza yoziladi va ariza yozilgandan keyin barmoq izlari olinadi va migratsion kartani orqasiga atmetka bosib, yana 90 kunga Rossiyada bo'lish huquqi cho'zib beriladi va shu asosda registr muddatini cho'zib beriladi. Lekin buni hisobga olish kerak, bunaqa fuqarolar ya'ni kim agar televizda rabota bo'lmasa, bu bilan borib patent ola olmaydi. Faqatgina televizda rabota bo'lgandagina shunday qilib patent olish mumkin. Endi bu yerda yurda yozilgan byuroda deportatsiya tibbiyotini qilmanglar, faqatgina shu MVDning bazalaridan tekshiringlar, qanaqangi bir qidiruvda bo'lmasa, jinoyat qilmagan bo'lsa va zapret deportlari bo'lmasa, ana o'shandagina shunaqa qilib cho'zib berishlari mumkin bo'ladi. Lekin albatta jarima solishlari mumkin, sababiki byuroning o'zida jarima solmaylar degan emas, faqat deport haqida gapirgan xolos. Gap shunday. Keyingi toifa fuqarolarimiz, ya'ni o'sha televizor rabota qilingan, qo'lida patenti bor, lekin patent muddati tugayapti. Tugayapti degani ham qanday? Masalan, deylik, patent muddati tugashiga 20 kundan ko'proq vaqt qolgan bo'lsa, bular registratsiya muddatiga ham 20 kun bo'lsa agar shu asosda qilingan, bular unaqangi migratsiya bo'limiga borish shart emas, bular to'g'ridan-to'g'ri o'sha migratsiya markazlariga borish mumkin, ya'ni patent olgan, patent beriladigan viloyatdagi markazga boriladi. Agar 20 kundan ko'proq vaqti bo'lsa, keyingi yilga chegaraga bormasdan bemalol patentni uzaytirishga, ya'ni yangi patent rasmiylashtirishga ruxsat bor, imkon bor, bemalol topshirish mumkin. Bu yerda faqatgina ish beruvchidan xatotayisi so'raladi. Ya'ni kim bu arizani bir turi xatotayisi va falon fuqaroga keyingi yilga patentingizni cho'zib berishingizni so'rayman degan shunaqangi yengil formada ariza yozib bersa bo'ldi. Ish beruvchi shu bilan borib, hujjatlarni, barcha cheklarini hujjatlarni topshiradi, shu bilan pulini to'lab, keyingi yilga patentni olish mumkin bo'ladi. Kimda 20 kundan kam qolgan bo'lsa, o'sha patentini muddati tugashiga 1 yildan kam qolgan bo'lsa, ana ular o'sha biz aytganimizdek, ular ham o'sha uy egasi bilan migratsiya bo'limlariga borib, avval arizani yozib, migratsiya kartasiga o'sha atmetkalarni qo'ydirib, ya'ni kim registratsiya qilgizib, keyin borishga to'g'ri keladi. Ya'ni kim ularda to'g'ri borish imkoniyati yo'q, foydasi yo'q. Endi bu narsa ham 30 aprilgacha ishlamayapti, bu narsaning imkoniyati yo'q. Bu narsalarni ham faqatgina 30 aprildan keyin qilish imkoniyati bor xolos. Sababi migratsiya bo'limlari hozirgi kunda ishlamayapti. Endi yana bir toifamiz bor, ya'ni kim hech qanaqangi hujjati yo'q, registratsiyasini muddati tugab bo'lgan, balki ilgari televizor rabota qilib kelgan, registratsiya patent qilmagandir yo'q qilgandir, ilgari ham tugab ketgan, ya'ni bir oy bo'lgan, ikki oy bo'lgan, ya'ni o'sha byuroda registratsiya muddati tugagan bo'lsa ham cho'zib beriladi deyilgan, qancha muddatga tugashini yozilmagan, bu degani 2 kunmi, 1 oymi, 5 oymi, balki 1 yil o'tib ketgan bo'lsa ham imkoni bo'lsa kerak. Hozirgi kunda shunaqa qilib borib cho'zdirganlar bor. Ya'ni kim ular ham, ya'ni kim siz bir ancha yillar oydan beri yoki yillardan beri hujjat yurgan bo'lsangiz ham, uyning egasi bilan kelib, o'sha rayonda migratsiya bo'limida arizani yozib, barmoq izlarini topshirasiz va agar balkim jarima solar, lekin deportatsiya qilmaydi baribir. Yana ularga ham registratsiya muddati cho'zib beradi 3 oyga va o'sha yangi migratsiya kartasi berishi ham mumkin. Agar televizda rabota bo'lgan bo'lsa, hattoki borib patent olishlari ham mumkin bo'ladi. Lekin bu narsalar ham albatta 30 apreldan keyin, ya'ni agar 30 apreldan keyin ham dam olish kunlari uzatilmasa, ishlar boshlansa, ana o'shunda qilish imkoni bo'ladi. Hozirgi kunda bu narsaning imkoniyati yo'q. Orada hozirgi kunda tez-tez o'sha berilib turgan savollardan bittasi migratsiya markazlari ishlayaptimi, ya'ni patentlar berilyaptimi degan savol. Hozirgi kunda juda ham yaxshi bir narsa bo'lyaptiki, o'sha migratsiya bo'limlari ishlamagan taqdirda ham, lekin Rossiyaning deyarli barcha regionlarida migratsiya markazlari tashkil qilingan, ular ishlayapti. Hamma deganda albatta ishlash tartibi har xil, ishlash vaqtlari har xil, lekin ishlab bo'lyapti. Mana Moskva shahridagi migratsiya markazi Saxarovda ishlayapti, Moskva viloyatidagi migratsiya markazi ishlayapti. Ulardan patent berilyapti, hujjatlar qabul qilinyapti. Faqatgina mana o'sha ishlash vaqti o'zgaryapti. Mana 9 aprildan, ya'ni bugundan boshlab Saxarovdagi migratsiya markazi ilgari ertalab 8 dan kechqurun soat 20:00 gacha ishlar edi. Shanba dam olish kunlari ham xuddi shunaqa bo'lgan.
Lekin hozirgi kunda yangi tartib joriy qilindi. Ya'ni kim ertalab 9 dan 18:00 gacha ishlaydigan bo'lyapti. Ya'ni 6 gacha ishlaydi. Va u yerdagi hattoki yuboradigan avtobuslarning tartibi ham ishlash tartibi o'zgaryapti. Ya'ni 9:00, 10:00, 16:45 da oxirgi avtobus keladi sahvaga va 18:45 da oxirgi avtobus ketadigan bo'lyapti. Ya'ni kim bormoqchi bo'lsangizlar, 4 gacha ertaroq harakat qilib borib-borishga to'g'ri keladi. Shunaqa. Endi Moskva migratsiya, Moskva viloyatini migratsiya markazidan bir yangilik bor. Ular iltimos qilishdiki, ya'ni kimi hujjati, patenti topshirgan bo'lsa, shu muddat patent tayyor bo'lganligi haqida SMS kelmagan bo'lsa, xabar kelmagan bo'lsa, kelish shart emas, ya'ni kim yo telefon qilib bilish kerak tayyor bo'lganini, yoki saytidan bilish kerak imkon bo'lsa, yoki SMS kutish kerak. Ya'ni kim hozirgi epidemiologik holatdan kelib chiqib, karantinni hisobga olib, ko'p odamlar bir joyda, bitta markazda, yaqin joyda yig'ilishini oldini olish maqsadida shunaqangi hujjat faqatgina hujjat tayyor odamlar kelsin, tayyor emaslar kelmasin, bekordan kelib ketish, prosta faqatgina so'ragan kelib ketishlar bo'lmasin degan maqsadda shunaqa iltimoslar qilindi. Ya'ni bu narsa boshqa regionlarda ham shunaqa talablar bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'zingizni yashab turgan hududingizdagi migratsiya markazlarini bir saytlarga kirib, internetdan ko'rib yoki bir telefon qilib so'rab, albatta shunaqa haqiqatdan vaqtini bilib borilsa, shuni to'g'ri bo'ladi. Hozirgi kunda ko'chaga chiqishga ham, ortiqcha chiqishga bir asos bo'lmaydi. Hop, hozirgi kunda ko'pchilikda o'sha xavotirga soladigan narsa patent to'lash kerakmi yo'qmi degan savol. Bilamiz, hozir hammada muammo, ya'ni kim ishlarda qisqarishlar bo'lyapti, uyda o'tirib ko'chaga chiqmagin deyapti, ya'ni kim hammani daromad tushib ketgan, patent to'lashda muammolar kelib chiqyapti. Endi hukumat tomonidan patent to'lashini bekor qilish haqida yoki kechiktirish haqida hali hech qanaqangi rasmiy qaror yo'q. Shuning uchun hozirgacha faqat to'lab turish kerak. Ya'ni kim 9-aprel holatiga bugungi holatda hech qanday yangilik yo'q. Agar mabodo shunaqa yangilik bo'lsa, biz sizlarga kanallarimizda e'lon qilamiz, kuzatib boringlar. Endi hozirgi yaxshi taraflari hozirgi kunda mana federatsiya migrant tomonidan mana o'zimizdan murojaat qildik. Undan tashqari Tojikistonning elchisi tomonidan, O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi tomonidan shunaqangi rasmiy so'rovlar bo'ldi. Rossiya hukumatiga shunaqangi vaqtincha epidemiologik holat yaxshilanguncha, mehnat bozori o'ziga kelguncha patent to'lovini kechiktirish, patent to'lovi olmayotirish degan shunaqa iltimoslar qilinyapti, ko'rib chiqishdi. Hali hech qanaqangi bir javob yo'q. Agar bo'lsa e'lon qilamiz. Shuning uchun hali bunaqangi rasmiy javob bo'lmaguncha to'lash kerak. Iloji boricha, endi to'lab imkon bo'lmagan taqdirda endi iloji yo'q. Hozirgi kunda birinchi navbatda vaziyat shunaqaki, sog'lomni kelib chiqish kerak, sog'lomni o'ylash kerak. Undan keyin o'sha qolgan narsalar ko'riladi. Shuning uchun hamma o'zi hal qiladi, lekin iloji boricha qo'ldan kelgancha patent to'lab qo'yish kerak. Yangi yilda kuzatib bo'lishiga aytamiz yangi bo'lsa.